Viloyatimizda g'alla o'rim yig'im ishlari davom etmoqda. Kech-kuzda yaxshi niyatlar bilan yerga qadalgan urug' kutilgan hosilni berdi. Navbatdagi vazifa esa yetishtirilgan rizq-ro'zni nesnobud qilmay, don qabul qilish omborlariga topshirishdir. Shu kunlarda tumanlarda ushbu jarayon uyushqoqlikda olib borilmoqda. Qo'rg'ontepa tumanida 8790 gektar maydonga boshoqli don ekilgan va joriy yil mavsumida davlatga 27468 tonna g'alla topshirish reja qilingan va o'rimning har bir kunida xirmonga 1,5 ming tonna g'alla qo'shilmoqda. Xususan tumanning Qo'shtepa massividagi ko'p tarmoqli Omad hamkor ishonch fermer xo'jaligi joriy yilda 36.9 gektar maydonga boshoqli donning asr urug'lik navini ekkan. Har qanday sharoitga chidamli serhosil bu nav o'rim jarayonida natijadorligini ko'rsatdi. Albatta, yerga faqatgina urug' qadash bilan ish bitmaydi. Hosil mo'l bo'lishi uchun dalaga mehr berish, mehnatga ish bo'lish, yer bilan tillashish zarur. Fermer ayol bu ishlarni bir necha yillardan buyon udalab kelmoqda. Tajriba shuni ko'rsatadiki, boshoqning don qatorlariga qarab gektaridan qancha sentner hosil ko'tarishni taxmin qilish mumkin, deydi qahramonimiz. Shu donimizni sanaganimizda g'alla maydonimdagini 82 bo'lmay qolsa 73 bateriyasini hisobiga olish mumkin. G'alla narxining oshishi, fermerlar rejadan ortgan donni birjaga qo'yib, erkin narxda sotishi, bir so'z bilan aytganda, mehnatga yarasha rag'bat. Bu xalq rizqini yetishtiruvchilar uchun kuch bo'lmoqda. Bizning qishloq xo'jalik xodimlarining yutug'i xalqni boqamiz. Fermerlarni mehnatlarini e'tiborga olib, qilinayotgan xarajatlarni e'tiborga olib, muhtaram yurtboshimiz mana g'allamizni 2 baravarga oshirib qo'ydi. Shu xalqqa bo'ladi. Qo'limizda ishlayotgan ishchi xizmatchilarni manfaatdorligi bor, o'sayotgan yoshlarimiz bor. Bularni barchasiga qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Daladagi oltinlar yig'ishtirib olingach, ekindan bo'shagan maydon ehtiyojmand aholiga 10 sotixdan bo'lib beriladi. Bu esa kelgusi ekinga qadar ko'plab oilalarga baraka kiradi degani.